Assalamu alaykum qarindoshlar, qanday ahvolinglar? Men Amerikadan doktor Mehmet deyman. Men bugun sizlarga zarlik pechakgul tashmisi to'g'risida qisqacha bir leksiya so'zlab bermoqchi. Garchi bu ko'pinchimiz anglab baqmagan bir kasal bo'lsa-mu, lekin kundalik hayotimizda uchrab qilish ehtimoli nihoyat yuqori bo'lgan bir kasallik. Shunga qarindoshlarningki diqqat berishinglarni umid qilaman. Undaqda u qandaq kasallik degan vaqtida uni inglizchada poison ivy rush deb ataydigan bo'lib, bu bir xil teri yallig'i. U terining zarlik pichakgul yo'pirmoqlariga va u ajratib chiqargan maysimon suyuqlik bilan bevosita yoki vositalik uchrashishi sababidan kelib chiqadi. Ya'ni biz shu o'rmonliqlarga borgan vaqtida yoki bo'lmasa bizningki bog'chimizdagi ba'zi o't cho'plarni kesgan vaqtida ehtiyotsizlikdan shu xildagi o't cho'plar bilan uchrashib qolsak yoki u ajratib chiqargan suyuqlik bilan uchrashib qolsak, bu terimizga yuqqan bu suyuqlik yoki terimizga tekkan bu yo'pirmoq terimizda allergiya paydo qilib, uningdiki zar bizning terimizda alayda yalluq paydo qilishi mumkin. Bu kasalni uqish bo'lib shu bog'chisi va qarindoshlarga nihoyat muhim. Undan boshqa shu o'rmonliqlarda xizmat qiladigan yoki o'rmonliqlarda sayohat olib boradigan qarindoshlarga nihoyat muhim. Chunki biz uni bilmagan vaqtimizda ehtiyotsizlikdan u yo'pirmoqlar bilan uchrashib qolishimiz mumkin. Shuning bilan biz umid qilmagan yoki xohlamagan bir teri kasalliklarga giribdor bo'lib, nurg'un azoblarga duchor kelishimiz mumkin. Undaqda bu zarlik pechakgul o'simliklari qandaq bir o'simlik degan vaqtida uningki yo'pirmoqlarining shaklining o'xshamasligiga qarab tövendagidek bir necha xil bo'lutgan. Bu tipik o'simliklar, bu xildagi tipik o'simliklarniki 3 yo'pirmoqlik bo'ldiganlari ko'p bo'lutgan. Undan boshqa o'ng tarafdikisimi shu xildagi zar chiqarib ajratib chiqaradigan o'simlik bo'lib, bu o'simliklarni tonish bu kasallikdan saqlanishda nihoyat muhim deb qarayman. Qarindoshlar shu bog'chilarni diki o't cho'plarni kesgan vaqtida agarda bu xildagi yo'pirmoqlarni tonisa, uningdan yaxshi saqlana olishi mumkin. Bu o'simlikning bu rasmda ko'rsatilgani shu o'simliklarniki shu tabiatdagi shakli holati, ya'ni bizningki kayni bog'chilarimizda yoki chimliqlarimizda balkim biz o'ylamagan yerdan o'sib qilishi mumkin. Uni bunda qarab lakinsa bu harom o't cho'pgan deb lakinsa qo'limiz bilan tortib ilvatgan vaqtida bu yo'pirmoqlar tekkan qo'llarimizda bir necha soatdan bir necha kun ichida shundaq tashmalar, ya'ni teri kasalliklar paydo bo'lishi mumkin. Undaqda u kasalliklarning kasallik alomatlari qanday bo'ldi degan vaqtida bu kasallik asosan shu yo'pirmoq yoki shu yo'pirmoq ajratib chiqargan suyuqlik bilan uchrashgandan keyin taxminan 12 soatdan 48 soat ichida kasallik alomatlari chiqishga boshlaydigan bo'lib, uning asosli kasallik alomatlari oldi bilan teridagi qizillik, teri tashmisi, andan keyin terining qishishi, ya'ni bu qishish nihoyat kuchli bir qishish bo'lib, qoshlamay turolmag'idek holatda. Undan boshqa shu teri ishiqi va suvliq ishiq, teridagi suvliq ishiq, shu teridan ba'zi ishiqlar yerilgan vaqtida suyuqlik ajratib chiqarishi mumkin. Andan keyin bu yo'pirmoqdan ajratib chiqargan suyuqlikni yoki bo'lmasa shu yo'pirmoqlarni
kuydigan vaqtidagi istutak bilan nafaslanganimizda u istutak o'pkimizga kirib, o'pkida balkim shu ig'ir oqibatlarni keltirishi mumkin, ya'ni nafas qiyinishdek ahvollar kelib chiqishi mumkin. Bu xil ahvolda darhol doktorxonaga berishga to'g'ri keldi. Bu rasmda ko'rayotganimiz shu kasallikning dastlabki alomatlari bo'lib, ya'ni teri shu yopirmoq yoki u yopirmoq ajratib chiqargan suyuqlikqa uchrashgandan keyin 12 soatdan 48 soat ichida terida shundaq o'zgarish, ya'ni kichik qizil o'zgarish paydo bo'lgan. Bo'lib shu yopirmoqninki tegish doirasi bilan moslashgan holda ba'zi shu qizirish, qichish, shunday ushaq tamiratkiga o'xshash bir narsa paydo bo'lgan. Uningdan keyin bu qishishga, ya'ni qashlaganda qo'limiz tirnoqlari orqali bu doirasi texmi kengayib, boshqa terining boshqa joylarga kengayishi mumkin ekan. Bu shu 5 kundan keyin, ya'ni shu teri shu yopirmoqqa uchrashib 5 kundan keyin bo'lgan teridagi o'zgarishlar bo'lib, ko'rayotganimizdek bu kasallikning oqibati xilila ig'ir, andan keyin vaqti xili uzun. Shu odatda hamda ko'pincha hollarda 3 hafta ichida saqaydiganligi ma'lum, lekin bu rasmda ko'rayotganimizdek 5 oydan keyinmi terida ozroq dog' qilib qolgan ekan. Shunga bu kasalni uqish, ya'ni uningdan saqlanishda nihoyatda muhim deb qarab, men bu kasalni paydo qiladigan o'simlik va u kasallik alomatlarini qarindoshlar bilan o'rtoqlashdim. Endi bu kasalning oldini olish va davolash deganda, davolashda hozir qadar alayda bir davolash usuli yo'q ekan. Bu faqatla shu yopirmoqdan ajratib chiqargan zarniki terini zarlishidan kelib chiqqanligi uchun shu zar badandan tarqalgandan keyin bu kasal o'zligidan saqaytgan. Ko'pincha ahvollarda men yuqorida o'tgandagidek 3 hafta, ya'ni 2 haftadan 3 haftalar orasida vaqt ketgan. Lekin terininki qishishi alayda ig'ir bo'lganligi uchun buning davolashda asosligi shu qishishni to'xtatadigan, ya'ni kasallik alomatlariga qarab, agar qishish olsa qishishni to'xtatadigan, agar yallig'lanish bo'lib qolsa yalliqqa qarshi dori. Bular bakteriya, masalan biz qishishga vaqtida uni qashlaymiz. Qashlagan vaqtimizda agar qo'limiz pokiz bo'lmay qolib qolsa, qo'limiz tirnoqlaridagi ba'zi bakteriyalar u terini yuqumlantirib qo'yish ehtimoli bor ekan. Shunlashqa buni shu ahvolga qarab qishish to'xtatadigan yoki yalliq qaytaradigan dorilarni ishlatish lozim ekan. Uningdan boshqa bu kasalning asli nimasini saqaytiradigan alayda dori bo'lmaganligi uchun, ya'ni u kasal 2-3 haftadan o'zligidan saqayib ketish ehtimoli bo'lganligi uchun alayda doktorga berinib ko'rinishning hojati yo'q ekan. Albatta 2-3 haftada saqaymasa, biroq ham shundaqla mush kasal tez taraqqiy qilib butun badan kengaydigan ish bo'lib qolsa, u vaqtida doktorga borsin bo'lgan. Shunga ham bu yerda davolashda alayda davolash usuli bo'lmaganligi uchun bu kasalning oldini olish alayda muhim hisoblanadi ekan. Bo'lib agar biz ehtiyotsizligimizdan bu yopirmoqlarga uchrashib qolgan vaqtida, ya'ni yarim soat ichida suv bilan so'pillab yuvish nihoyatda muhim ekan. Albatta bu yopirmoqqa uchrashgandan keyin qisqa vaqt ichida hech qanday alomat ko'rilmaganligi uchun biz uningdan
alayda müdafialanish yoki uningga alayda ahamiyat berishimiz natayin. Lekin agar mushundaq bir kasalning borligi, u kasalni mushundaq bir o'simlikning keltirib chiqarishni bilsak, cho'qim buningga e'tibor beramiz va uning oldini ola olamiz. Undan boshqa mushu bog'lardagi o't cho'plarni kesgan vaqtida qo'limizga palay kiyib, anandan keyin ishdan uzun ko'ylak kiyib qilish, anandan keyin ish qilib bo'lgandan keyin bu kiyim-kechaklarni darhol yuvishning o'zimi bu kasaldan saqlanishda nihoyatda muhim rol o'ynaydi deb qarayman. Shunga bo'libmi bakmi shu Kanada, Amerika, Yevropada shu uyisida bog'chisi va qarindoshlar shu bog'chini o'ngshig'an vaqtida, ya'ni bog'chadagi o't cho'plarni ag'a vaqtida bu xil o'simlikniki bor yo'qligiga alohida diqqat qilishini, undan keyin bu xil yomon ahvolga qilib qilishdan saqlanishni umid qilaman. Bu dorilarninki hammasi shu kasalni davolashda ishlatiladigan, ya'ni kasallik alomatlarini yengillashtiradigan bo'lib, qishni to'xtatadigan dorilar bo'lib, u kasalning saqayishi yanada vaqtga bog'liq, ya'ni 2 haftadan 3 hafta orasida o'zligidan saqayib ketishi mumkin. Lekin bu dorilarni ishlatish orqali odam rohatlangili bo'ldi, ya'ni qishni va shuning bilan boshqa kasal alomatlarni yengillatgili bo'ldi. Shunga qarindoshlar agar bu xil kasallikka duch kelib qolsa, o'zining ahvoliga qarab bu dorilarni sinab boqsa bo'ldi. Bugungi bu qisqa leksiyani müşahede oxirlashtirmoqchi. Agar bu leksiyadagi mazmunlar ahamiyati bor ekan deb qarasanglar, ko'plab taqib qo'yinglar. Hammanglarniki sog'lom bo'lishinglarni umid qilaman. Xayr xo'sh, Xudoga omonat. Kelaqtim ko'rishaylik.